Akajonlar, Need for Speed'da original qarang. 3 ta ekran ko'rib turibsiz. Ularni ko'rsangiz, ular professionallashgan, ular скорость lari bor. Gaz, tormoz, luftdan hammasidan bor. Ko'rib turganingizni qarang, atmosferani berib turadigan o'zini, masalan, установка sini ko'rib tursangiz, qarang. Сиденька ni o'zidan ham vibratsiyasi borki, что masalan, chuqurga kirib ketgan paytlarda o'sha vibratsiyani berib turish uchun. Mana pastdan ko'rib turibsiz. Полностью havoda turibdi, что управление ki chapga ham o'ngga ham burgan paytlarda o'sha narsani kayfni, o'sha sharoitdagi atmosferani berib turish uchun hamma полностью установка si bor. Akajonlar, bunaqa texnikalar kim kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqarasizlar. Need for Speedmi, Formula 1mi, hamma o'yinlardan bu, hamma установка sidan bu. Buni ham biznes qilsangiz ham bo'ladi, ham uyingizga bitta olsangiz ham bo'ladi. O'zbekistonmi, O'rta Osiyomi, qanday kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqarasizlar, xudo xohlasa, chiroyli narxlarda yetkazib beramiz. Yoki o'zingiz kelib o'ynamoqchi bo'lsangiz, tekshirib ko'rmoqchi bo'lsangiz, biznesingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, biznes ochmoqchi bo'lsangiz, mana ko'rib turganingizdek hamma narsa bor. Biznes uchun nima kerak bo'lsa, hamma narsa bor. Bizga aloqaga chiqarasizlar, biznesingizni yarata olasiz.